Mana shu aytilayotgan so'zlar meni shogirdlarimga tegishli emas. Men shogirdlarimga omad tilayman. Ular meni maktabimni davomchilari. Ular kelajakda meni qo'shiqlarimni aytib, meni umrimni uzaytiradigan insonlar, bular shogirdlarim. Men hozirgi aytayotgan 4 qatorlikni hech qachon ularga atamayman. Mana bu aytilayotgan 4 qatorliklar boshqa bir sozandalarga tegishli. Uni hamma yaxshi biladi kimga tegishliligini. Shuning uchun yana ichinglarda o'ylamasin, mana bu shogirdiga atadi yo mana bu qo'shiqni mana bu ashulachiga atadi deb. Bu butunlay boshqa odamga atalgan. Sizlar bilmaysizlar uni. San'atkorlarda bor ajib bir naql. San'atkorlarda bor ajib bir naql. Ne bo'lsa ham o'zingniki aytganing ma'qul. Birovlar qo'shig'i bilan olqish olguncha botqoqda qurbaqa bo'lib sayragan ma'qul. Dünya senu mendan qolmog'i ayon. Bizdan so'ng boshqalar bo'lmog'i ayon. Tanamiz tuproqqa qo'yilg'ach shu on, yana qaytib dunyo nomini olmog'i ayon. Bozorga o'xshaydi asli bu dunyo. Bozorga o'xshaydi so'z ham ma'no. İkisi ichra ham ko'rmadim aslo, molim yomon degan kimsani ammo. G'alati tuzilgan asli bu dunyo, uni bundayligini kim ham bilibdi. Hayvonot bog'ida qarang bir inson maymunni masxara qilib turibdi. Qirq yilda bir yigit kelar dunyoga. Yigit yuzin yerga qaratma falak. Yer chizib qolmasin xalqi qoshida. Bo'lar bo'lmas ishga qilmagil halak.
Bülbül o'gay saralar zog'lar orasida Bülbül o'gay saralar zog'lar orasida Yugurik suv o'gay tog'lar orasida Muhabbat dardidan dardman qalblarimiz o'gay bo'lsa neto'ng sog'lar orasida Gulshanda edim sayri on bir yor edi bir men bir bulbuli yaxshi chamanzor edi bir men Bülbül bile gül suhbati pinhon edi bog'da hech kim yo'q edi bir guli bihor edi bir men ko'rganda raqibning ko'zi g'amdan yonar edi keng dunyoda bir sobiti sayyor edi Hey o'g'il haddingda tur otang seni sotganda ham Hey o'g'il haddingda tur otang seni sotganda ham inchunun mushfiq onangni so'zlari botganda ham otaga tik boqma imoning saqla Farzandsan sen doim burchingni oqla Otaga cho'p otsang kun o'tib bir kun farzanding senga tosh otmog'i mumkin Kimki ota ham onani ursa uxlasin u ko'zi yumib uyg'onsin Kimki urf odati san'atin sevmasa el içinde tulki şagal namını olsun Bir kolda Kur'an bittasida jon gohida halolmiz gohida harom Feruza gumbazli osmon ostida ne chin musulmonmiz ne kofir tamom Tamam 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 Tamam